Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Hammamizga ma'lum, biskvit tayyorlash juda ham oson, lekin o'ziga yarasha nozira ish hisoblanadi. Bugun sizlarga beradigan retseptim juda ham yumshoq, mayin bo'lib o'xshab chiqadigan va aniq o'lchovli retseptlardan bittasi. Buni tayyorlash uchun hamma qurum massamizni elakdan o'tkazib olamiz. 120 g un, 120 gram unimiz 200 mg stakanda to'la bo'ladi va yarim stakan, ya'ni 60 gram kraxmal, qanaqa kraxmal bo'lishini farqi yo'q, 1 choy qoshiq razrixiti, 1 choy qoshiq vanilin va 30 gram kakaoni solamiz. Hammasini birgalikda elakdan o'tkazib olamiz. Agar kakaoni rangi ochroq bo'lsa, ozginigina ko'proq solishingiz mumkin. Endi toza idishimizga 6 ta muzdek tuxumimizni solamiz. Albatta, idishimiz suv ozgina bo'lsa ham suv yo'q bo'lishi kerak emas, quruq va toza bo'lishi kerak. Va 200 gram shakar solamiz. 200 gram shakarimiz ham 200 mg'li stakanda 1 stakan bo'ladi. Mana bu ishlatayotgan mana oq idishim 100 mg'li idish. Shuning uchun 2 martadan sovunman. Endi buni eng muhim ahamiyatga ega joyi desa ham bo'ladi. 7-8 daqiqa mikser qilamiz. 7-8 daqiqadan kam bo'lmasin, o'zi ko'rasizlar mikser qilgan saringlar bu rosa ko'pirib ketadi. 7-chi daqiqaga kelganda qaynoq 30 mg suv solamiz va 30 mg salat yog'i solamiz. Bitta aralashtirib yorib, quruq massamizni solishni boshlaymiz. Quruq massamizni uchga bo'lgan holda soldim va pastdan tepaga qilib turib aralashtirdim. Ya'ni mana shu massamiz cho'kib qolmasligi uchun. Endi buni 24 santimetrlik qolipimizga solamiz va mana shu videoda ko'rib turganingizdek qilib turib, stolga urib havosini chiqarib yuboramiz. Chunki agar stolga urib havosini chiqarmasangiz, pishib chiqqandan keyin qaytib cho'kib qolishi mumkin. Qizib turgan duxovkada 170 darajada 35-40 daqiqa teriroq qismiga qo'yib turib, tepa pastini yoqqan holda pishirib olamiz. Albatta, hammaning gazi har xil bo'lganligi uchun o'zgarish bo'lishi mumkin. Pishib chiqqandan keyin orqasini o'g'irib turib sovutib olamiz. Shunda qaytib cho'kib qolmaydi. Pichoqni chetlarini kesib qolipdan chiqarib olamiz. Mana biskvitimiz ham tayyor. Juda ham mazali, yumshoq, mayin biskvitlardan bo'ladi. Menimcha videoda ham bilinyapti deb o'ylayman. Kesayotganlarimizda qanchalik mayin, yumshoqligi. Suv solganimiz uchun ham juda ham vlajni bo'lib chiqadi. Unaqa quruq biskvit bo'lmaydi. Videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetyapti. Inshaalloh bu video ham sizlar uchun foydali videolardan bittasi bo'ladi. Hammangizga e'tiboringiz uchun kattakon rahmat.